Mana qaranglar, jonivorlarda akalar, yangi partiyada qo'ylar keldi mana Qambarali o'qituvchi akamizga. O'zini удар laridan keldi. Arzonlar kanalga obuna bo'lsangiz chiqmasin, puli yengillari. Mana. Mana Abdullo, 50 bosh qo'zi, 7 bosh ena qo'y, ena bola. Qo'chqori sog'liq bular. Qo'chqori ham bor, sog'lig'i ham bor, hammasidan bor. Hammasidan bor. Ha, aloqaga chiqishaveradi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni muntazam ravishda kuzatib boradigan tomoshabinlar. Barchangizga kun xayrli, barakotli bo'lsin deb, bugun hafta kuniga chorshanba, 15 aprel 2026 yil. Qadrdonlar, mana Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstil oldiga Qambarali optimchi akamizni xonadoniga yangi partiya qo'ylar keldi. Inshaalloh kanalimizga ertaga to'liqroq videosini joylaymiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Chiroyli, yaxshi qo'ylar kelgan. Qambar aka, hormang. Boshlab yubordim aka. Yaxshimisiz aka, yaxshimisiz aka, yaxshimisiz aka, ishlaysiz bo'lyapsizmi aka? Kelib aka? Qancha qo'y keldi hozir bu yerda endi? Bugungi videomiz adli shu video bo'ladi. Hop. Videoni oxirigacha ko'ringlar, obunachilar. Xolos, ertaga to'liq videosini chiqaramiz. Ha, kunduzi. to'liq videosini chiqaramiz. Ertaga to'liq videosini kunduzi joylaymiz. Hop, necha Hozir bosh qo'y qo'zi keldi? ham bor, afg'on qo'chqorlar ham bor, ona bolalar ham bor. Abdullo. Assortiment. Assortiment. Hammasidan bor. Hammasidan bor, Abdullo. Inshaalloh mana hozir tushirish jarayonlarini videosini qo'yamiz. Necha bosh o'zi общий? Hop. Qo'zilarimiz 50 ta, ona bolamiz 7 ta, ena bola bor, Abdullo. Ha, afg'on qo'ylarchi? Afg'on qo'chqorlarimiz 10 ta bor, xili. 10 ta Abdulloh. Afg'on qo'ylari bor ekan. Qadrdon, qorong'iga hozir endi tushirish jarayonlarini ham qo'yamiz. Qadrdonlar, qo'ylarimiz kelishni boshladi, tushishni boshladi. Katta kolleksiyada mana qaranglar, jonivorlarni. Toza kashtanlardan ketdi mana. O'zim ham endi ko'ryapman. Toza hisor ekan ichida. Inshaalloh qo'zilar zo'rlari ketdi mana. Yo'q, baq, yopiq baq, o'tib ketmaydi. Mana. Baqa o'tib olavermaysiz, kerak esa. Billoga keling, chiqing. Qo'ylarni qaranglar. Jonivorlari. Qo'zini lekin hali ходовой размер dellari kelibdi. Inshaalloh mana qarang. Toza hisorilardan so'raganlariga. Toza hisorlaridan. Bir boshdan tushib tushyapti mana qo'ylar. Mana shani ham tuzuk ekan, mana shani ham. O'tib ketib qoladi. Asadulloy, bag'i to'sib turmang. Mana Mana. Qo'zilar akalar. Mana qo'ylar, qadrdonlar. Mana shular ena bola bo'lsa kerak, bo'ynidagi iplari turibdi. Oynahoy shu bo'ynidagi ipi bolalar, ona bolalari. Jonivorlar qaranglar, qo'zilar bir xilda ekan, lekin boru ozgina xira chiqyapti endi, mayli. Qo'ldan kelganicha eplayapti ag'dan-bag'dan. Xaridorlar ham keldi mana. Bir nima qilib tushib yuboramiz endi. Boburxon, aytib to'sib turing. Mana shu yana bola ekan. To'yib to'yib yemayapti. Ena qo'yding o'zi. Jonivorlardan kelibdi yo'q o'zini. Haydang, haydang. Bugun nechi? Mashalloh, mana qaranglar akalar. Hammasi kashtan, hammasi kashtan. Bir-biridan go'zal. Mana. Kashtanlari mana. Qozoq sorlaridan so'raganlar. Mana qaranglar, jonivorlarda akalar, yangi partiyada qo'ylar keldi mana Qambarali o'qituvchi akamizga. O'zini удар laridan keldi. Qadrdonlar, kanalga obuna bo'lsangiz chiqmasin, puli yengillari. Mana. Mana Abdullo, 50 bosh qo'zi, 7 bosh ena qo'y, ena bola. Qo'chqori sog'liq bular. Qo'chqori ham bor, sog'lig'i ham bor, hammasidan bor. Hammasidan bor. Ha, aloqaga chiqishaveradi. Xohlasa Отдельно video 50 bosh ko'rsatib beramiz. Necha oylik Qambarali aka? 2 oylik, 2,5 oylik qo'zilar, Abdullo, qarang. Bular hammasi hisori. Jonivorlar hammasi hisobi qo'zilar. Hammasi hisori qo'zilar. Ha. 2 oy, 2,5 oylik jonivorlar qarayapti. Narxi ham arzon, Abdullo. Narxi yengilmi? Atrofga qaraganda ancha Ancha yengil. qo'zi seroplashib narxini yengil Ha. qo'yib turibsiz aka. Sabablashyapti. Qo'zini oldin olib kelishni boshladilar Qambar aka. Ha, Abdullo, sariqlar, qarang, jonivorlar qashqa. Aka, bitta gap ayting, sariqlarni kashtanlari chiroyli ekan. Ularlar, ha. Hamma qo'y, hamma sariq yopishib oldi, hozir lekin kashtani zo'r ekan. Kashtanlarni olib keling. Uni bitta bitta ko'rsatmasak bo'lmaydi qorong'ida. Ha, Abdullo. Kim ko'rinmayapti. Ha, kashtanlar. Bo'ldi. Ha, Qadrdonlar. Jonivorlar. Qo'zilarni. Bitta bular Toza farzanddoz gitsa. bo'lsa bormi? Otalar- Qani endi hali maqtaganlaringiz. Maqtovda Yo'q, qo'ylarimizni ham sotildi. tushiraylik. Alo. Ana uni Yo'q, tushirib ana- turaylik, o'tkazib turaylik, Olib to'xtang. Ha, uyga. Mashalloh, man qarang. Noyoblar mana. Afg'on qo'zini вообще bunaqasi hazon kelolmaydi, man qarang. Kolleksiyasi deyarli mana. Qo'zilari qaranglar. Уже to'qli qo'chqorlar. 2 yashar bo'lgan bo'lsa kerak bular. 2 yashar, 4 yashar bo'lsa kerak bular. Hammasi qo'zi ekan bular. Abdullo, Voy, mashalloh. 8 oy, 10 oylik qo'zilar. Yo'q, men 2 yashar, 4 yashar deb o'ylabman. Ha, uni qarang, ha. Qaranglar, jonivorlar. Jonivorlar. Rangini qaranglar akalar, qo'ylar. Uni qarang. Tishini ochingchi aka. Ha. Mashalloh, mana qo'zicha Qo'zi. qilgan akalar. Hammasi qo'zi. 2 yashar, 4 yashar deb Oqlar ham bor mana. Oq ishpozlar. Unaqa haydalikda yo'q. Qo'chqor, qo'chqor. Soni nechta aka? Soni 10 bosh. 10 bosh, Abdulla, hammasi ha. qo'chqor. 10 dona. Hammasi qo'chqor. Bo'ldi, ashta tursin aka. Bo'ldi. Yopinglar eshikni. Abdulla, uni qarang, mana qo'chqorni. Buni otalari 180 kilo kelgan ekan. Mashalloh. Stavkada birinchi Bu ham o'rinni o'zi olgan. Umrda bo'lsa kerak. Qo'y ekan, ha. Jonivorlar, qo'zi. Arashanmi bu, afg'onmi bular aka? Xo'p, Arashanga afg'on qo'yilgan ekan. Arashan qo'chqorga afg'on solig'i Ha. bo'lmasa ham afg'on solig'i. Gibrid bo'lgan ekan. Bular gibrid. Hali hamma tomoni kelgan. Jonivor qarang. Mana. Oldilarini ham. Man Qo'zi to'g'risi hali. bularda aka rangi Ha, rangi arashan bilan afg'on aralashda. ha, Oq bo'lib oq emas, sariq bo'lib sariq emas. O'sha. Inshaalloh. Dumbalari ham Afg'on bilan- misol uchun osilib ketgandan emas ekan, ha? Hammasi tik dumba. Birorta Chiroyli bema'ni chiqargan dumba ekan, besifati bora yo'q afg'on bilan qo'yiladi. Arashanni gibrid dumbalari hali yaltiroq bo'lib, o'zi mana ko'rsatib turibdi, holatini qo'ydi. Qadrdonlar, mana ko'rsalaring bo'ladi, o'zi bemalol. Aloqaga chiqish bo'lsin, shoshilishdan. Bular narxni aytyapti, hozir Abdulloh. alohida alohida chiqaramiz, a? Ha, telefonda aytamiz hozir. Hozir Nima hisob kitob hisobini bo'ladi, qilib- nomerni qo'yib qo'yavering, ungacha. Ha, nomerni qo'yib, nima qilsiz? Narx navolarni ertaga to'liqrog'ini Videoda bo'ylarini aytaveramiz. o'lchab, Soni 10 bosh. aytib 10 ta qo'yamiz xolos. ertaga endi. Bugun hozir endi mana tushirayotgan videomizni qilib qo'ydik. Soniga 10 bosh ekan xolos. Akalar, videoni yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Sizlar bilan Abdulloh Usmonov, Abdulloh bo'ldim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.